Comic-Con 2018. Comic-Con festivalida fantaziyalar real hayotga ko'chadi. Dorian Black Superman qiyofasida o'zga sayyoralik kelganda muhojir simosini o'zida ifodalaydi. There was a lot of anti-immigrant sentiment happening at the time he was created. Bu qahramon yaratilgan payt muhojirlarga qarshi kayfiyat kuchli bo'lgan. Hozirgi Amerika boshqacha ekanini aytamiz, ko'p sohalarda shunday, lekin hanuz qochqinlar masalasida bahslar bor. Ularni qabul qilamizmi? Qanchasini? Yordam berishimiz kerakmi degan gaplar, deydi Black. Super qahramonlar olg'a suradigan qadriyatlar immigratsiyadan tortib ayollar huquqigacha bo'lgan ko'plab muammolarga yechim bo'la oladi, deydi ishqibozlar. Komiks, kitoblar va pop madaniyatni o'rganuvchi Van Saundersning aytishicha, Superman obrazi ilk bor 1938-yilgi buyuk tushkunlik davrida dunyoga kelgan. When Superman first appeared, and a lot of people don't know this, but he's almost Superman ilk bor paydo bo'lganda anarxist va sotsialist edi. U neft kompaniyalari vakillariga qarshi kurashadi, xalqni so'rayotgan reklama agentliklari bilan urush olib boradi. Qamoqlarni isloq qilishga chaqiradi, deydi tadqiqotchi. Saundersga ko'ra, Amerika qadriyatlari o'zgarishi oqibatida Superman ijtimoiy jihatdan ancha konservativlashdi, lekin uning doim ezgulik qilish roli o'zgarmadi. Albatta, nima to'g'ri ekani haqidagi qarashlar o'zgaradi. Bu madaniyatga ham bog'liq. Ba'zan oydan oyga ham o'zgaradi. Shu bois Superman haqida yozish qiyin, deydi u. Bu qahramonlar ularni yaratganlarning ovoziga aylandi, deydi rassom Aaron Lopresti. Ayrim ishqibozlar fikricha, bu qahramonlar bugun har qachongidan ko'ra muhimroq. 2019-yil namoyishi kutilayotgan Kapitan Marvel yana bir super qahramon. Kuch, ayniqsa ayol kuchi bugungi dunyo uchun juda muhim, deydi muxlislardan biri. Kapitan Amerika ham ko'pchilikka manzur. Kapitan Amerika oilaga sodiq bo'lish qadriyatlarini namoyon qiladi. Aytayotgan va qilayotgan ishingiz bir xil bo'lishi kerakligini o'rgatadi, deydi Valensiya Garsiya ismli muxlis. Barchasini yaxshi ko'raman. Ular odamlarni qutqaradigan, yaxshilik qiladigan qahramonlar, deydi yana bir ishqiboz. Muxlislar fikricha, mas'ul lavozimdagi shaxslar super qahramonlardan o'rnak olishi kerak. As a society we're so jaded to the idea. Qo'lingda hokimiyat bo'lsa, avtomatik korrupsiyaga botasan degan qarash bor. Mutlaq hokimiyat shubhasiz odamni buzadi. Superman esa buning ziddi, qudratli, ayni paytda yaxshi odam bo'lishingiz mumkin. Yaxshi bo'lish uchun esa harakat qilish kerak, deydi Dorian Black. O'rgimchak odam timsolida ham shu ma'no bor. Qudrat mas'uliyatni talab qiladi. Bu gap hukumatdagilarga ham ishora, deydi muxlislar. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.